Assalomu alaykum aziz obunachilar, assalomu alaykum biz kuzatuvchilar. Mana bugun yana ustalarni oldiga keldik. İş tiklashyapti. Mana xudo xolasa bu 3-uchinchi uyimiz. Ko'rib turibsizlar mana. Kachtolariga ham chotki qilib urishyapti mana xudo xolasa. Chiqyapti ham yo'q. Tekis yon boshiga ham, bo'yiga ham, boshqasiga ham. Naqa ustalar kerak bo'lsa, telefon nomerlarini ekranga qo'yib qo'yamiz. Telefon qilib bemalol telefonlashib, gaplashib, kelishib, ishtikla orasizlar. Hozir mana shu figuradagi 100 mingdan urilyapti hozirgiz. Mana shu tek figuradagi 100 mingdan urilyapti. Figurasiga qarab baho kerak qila orasizlar bemalol. Mana shu bolalar usta bolalar mana, ikkinchi bola mana, ikkinchi usta bola. Telefon qilsanglar mabodo ololmasa qaytarishadi. Chunki mana Bolgariyaga uyoq-buyoq ish bo'ladi shu mahalda. Eshitilmay qoladi deyapti. Shu figura mana. Hozir ichkariga ko'raman. Kesilayotgan joylari ham bor. Mana olib kelib taxlashib olib uringa qo'yib o'lchab chotki qilib mana shu akamiz kesadi. Chiroyli unaqa sindirib jinni ketdi bir balolar qilish bormaydi. Hamma g'ishda hisob kitob olingan deyap. Usta charchamayapsan? Rahmat. Chotki chiqyapti mana xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar bemalol telefon qilib aytib kelishilib ishit bo'laveradi. Ha yana bir narsa bir taklif aytishyapti ustalar. Kimi bolalari maktabni bitirib mana kanikulda hozir bekar bo'lsa shogirddan olamiz deyapti aka. Shogirddan olamiz. Pulini ham beramiz deyishyapti ishiga qarab. Shogird olib bu ham hunarda mana o'rgansa o'ziga yaxshi. Shunaqa qilib chot yiqilib uradigan qilib o'rgatib o'zlari usta qilib chiqaradi mana. Mana shu endi biz hozir Qo'rg'ontepa tumani dehqonchilik qishlog'idamiz. Shu territoriyada bo'lsa, endi kelaveradi mana shu territoriyada agar o'rganaman degan odam. O'rganib bemalol shu bolalar bilan birga ishni qilib yuraveradi. Shu mana telefon nomerini qo'yib ketamiz. Telefon qilib, telefonlashib, kelishib qilaverasizlar. Boradi, uyda o'lchab, o'shlarini hamma yo'g'ini aytib beradi o'zlari. Hamma instrumentlari bor. O yo'q, mo yo'q demaydi. Mana shu lesa g'ish, mana xullas ishga nima ketsa shuni olib bersanglar bo'ldi, o'zlar qilaveradi. Hamma materiallari bor o'zlarida. Bu bolgarka, nima perforator dedim, shunaqa narsalar, instrumentlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha.